Hech qachon qilmagan bitta ishimni qilmoqchiman. Qaysi ish? Qaysi she'ringizni o'qib beray deb shoiradan so'ramoqchiman. Bugun bu narsa qilmoqchiman, Nozim opa. Ana unda nimaga davrada shuni so'ramadim shoiramdan deb o'tdi-da bir fikr. Qaysi she'ringizni o'qib bering hozir? Mumkin bo'lsa, Dilnozadan ruhga shavq beradigan, zavq beradigan beradigan. Tig' ustida yurdirib tomosha qilar Tangrim. Cho'g' ustida turdirib tomosha qilar Tangrim. Toshqinda bir kemadek nochor ketib borarman. Men hech narsa bilmayman. Barini bilar Tangrim. Oldga yursam xatar bor. Ortga yursam xatar bor. Har lahza, har safaru, har tun, har sahar bor. Bir chumoli misoli don uchun chiqqan edim. Donni ne qiladi-yu, meni ne qilar Tangrim? Haqsizlik uchun yondim. Shavq uchun isyon qildim. Haqimni ber dedim-u, haq uchun isyon qildim. Boshimni har yon urdim. Bosh yorilgach angladim. Poyiga qo'ysamgina boshimni silar Tangrim. Sabrim yetarmi bilmam. Sabrimni sinayversa, har bir sinaganida suyagim sinaversa, sinib, sinib oxiri o'zing butla deb borsam, suyagimni un qilib elakda elar Tangrim. Mayli, ne bo'lsa hamki yorug' yuz bilan yetay. Dil to'la mehr bilan, yoshli ko'z bilan yetay. Yuragimni to'ldirar bitta taskin bor faqat. Men Tangrimga borarman. Men tomon kelar Tangrim. Tasanno, tasanno.